Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari hammaga xayrli kech. Bu video kechroq olinyapti, shuning uchun xayrli kech. Xo'p, juda ham ko'p vaqt oralig'ida video qo'yilmadi. Buni sabablari bor. Xo'p, endi asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, juda ham ko'p kommentariyalarda videolar yaxshi bo'layotganligi, yana davomiy bo'lishini iltimos qilganliklari inobatga olgan holda shularni hammaga foydali bo'ladigan, ko'pchilikka kerak bo'ladigan nima deydi? Osonroq, yanada qulayroq qilib o'sha bot yozishni ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzuyimiz Telegram botga bog'liq bo'ladi. Xo'p, do'stlar. Bugungi darsimizda shunaqangi kontent tayyorlaymiz. Bitta proyektni boshidan oxirigacha tugatib, uni eng oddiy Heroku serveriga qo'yamiz. Eng oddiy deganda bepul va qo'yish oson bo'lgan, qulay bo'lgan serverlardan biriga qo'yamiz. Bepul deganda qanchadir muddat ishlab beradi, lekin u butunlay sizni botingizni serverda ushlab bera olmaydi. Shuning uchun pulli serverlardan foydalanishimiz kerak. Bugungi kontentimizda shunaqa bot yasaymizki, qiziqarli API'dan foydalanamiz. Ushbu API'miz rasm yuborsak, o'zimizni selfie rasmimizni do'stlarimizni rasmini yuborganimizda u bizga uni o'zgartirib hozir sizlarga Google'dan ko'rsataman. Bu Tunify degan API u rasmlarni multik shaklga keltirib beradi. Mana ko'rib turganingizdek montaj qilib bu API'dan foydalanamiz xudo xohlasa bugun va ushbu API'dan foydalanayotgan bir paytda mana shu proyektni boshidan oxirigacha qilamiz dedim. Bu yerda professionallar ish qiladigan ishlarni qilamiz. Lekin professionallikka yetib bormaydi baribir, chunki ko'pchilik tushunmay qolishi mumkin. Tushunmaganligi yoki qiynalib qolmasligi uchun sodda, eng oddiy ko'rinishda yozamiz bu yerda. Keyinchalik xudo xohlasa botimizni kuchaytirib ko'proq yanada ko'proq narsalar qo'shib uni professionallashtirib boramiz. Xo'p, davomiy bo'lsin degan holda darsimizni boshlaymiz. Do'stlar, birinchi o'rinda bizga nima kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda keling, botni o'zini yasab olamiz. Buning uchun har doimgidek bot fazerga kiramiz. Mana e'tibor bering, darsimizni yanada birinchi etapdan boshlab qilamiz. Birinchisidan hamma mana shu videoni ko'rgan odam bot yozish haqida, demak, fikr uyg'onsin. Mana bot fazerga kiramiz va new bot komandasini beramiz. Agarda siz bot fazerdan oldin ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, start orqali o'sha start bosib, keyin new bot degan komandani berasiz. Xo'p, endi botimizni nomini yozishimiz kerak. Kelinglar, hozircha buni nomini image editor deb qo'yamiz. Image editor. Xato bo'ladigan bo'lsa qanaqadir bizni yozuvlarimizda, gaplarimizda buning uchun kechirasiz degan umiddamiz. Image editor for YouTube bot. E'tibor beringlar, mana bu nomi, bu esa botning username'i. Ushbu username hech qayerda qayta takrorlanmasligi kerak. Xo'p, bizga mana bitta token berdi. Faqat tomoshabinlardan iltimos, ushbu tokenni qaytadan ishlatib qo'yishingizni maslahat bermaymiz, chunki baribir yana o'zgartirib olsak bo'ladi. Hakerlik qilamiz deganlar ham bo'lishi mumkin oramizda. Xo'p. Xuddi shu token orqali botimizni ishlatamiz biz. Mana start bossak botimizga kirib, mana image editor bizni botimiz ushbu URL, buni men URLimiz ushbu. Xo'p. Start bossak hech qanday javob bermayapti. Tasavvur qiling, bitta robot yasadingiz, lekin unga hech qanaqangi buyruqlar kiritmagansiz. Shuning uchun bu hech qanaqa qobiliyatga ega emas. O'shaning uchun endi biz kodlar orqali unga nima qilish kerakligini tushuntirib beramiz. Birinchi o'rinda eng qulay bo'lgan Python kodlarini yozuvchi PyCharm'ni ochib olamiz. Xo'p, PyCharm'ni ochganimizda bizga mana shu oldin qilgan proyektlarimiz, endi qilmoqchi bo'lgan proyektimiz new proyekt orqali Python'ni tanlaymiz. Xo'p, proyektimiz nomini image editor qo'ydik. Xo'p, bu yerda virtual environment degan aslaha bor, o'sha virtual muhit bor. Bu esdan chiqmasligi kerak va uni nomi. Bu nima deb tushunmaganlar bo'lishi mumkin oramizda. Yaxshi tushunadiganlar ham bor. Xo'p, buni vazifasi biz o'rnatadigan o'sha kutubxonalarni bitta muhitda ushlab turadi.
kompyuterimizda har joyda bo'lmaydi. Ham serverga yuklayotganimizda paketlarimizda faqat o'sha paketlarimiz, o'sha proyektimizda nechta paket ishlatsak, nechta qurol ishlatsak, xuddi shularni serverga ham olib o'tishimiz uchun qulay bo'ladi. Agar hammasini birdaniga kompyuterimizga o'rnatib tashlasak, 100 ta paket bo'ladigan bo'lsa, bitta kichkina proyektingiz uchun 100 ta paketni ham ko'chirib o'tkazishingizga to'g'ri keladi. Bu esa noqulay va noto'g'ri ish. Va bizda main pay kutib oladi bu yerda. Birinchi qiladigan ishimiz nima bo'ladi desiz, paketlarni o'rnatib olamiz. Biz xabaringiz bor, Iogram library'dan foydalanamiz. Juda ham qulay va asinxron ishlaydigan library, tez ishlaydi. Asinxronni ham keyin tushuntirib beramiz. Xo'p, buni o'rnatish uchun pip install paket nomini yozamiz. Iogram pipni ham o'rnatish o'rnatmaganlar bo'lishi mumkin. Buni ham endi YouTube'dan qarab ko'rib olishingiz mumkin. Juda ham endi bularni ham tushuntirsak, darsimiz cho'zilib ketib qolishi mumkin. Xo'p, o'rnatib oldik mana. Iogramni 2.17 eng oxirgi versiyasi xudo xolisi o'rnatildi. Endi birinchi o'rinda o'sha paketlarimizni import qilishdan boshlaymiz. Eng sodda bot uchun nechta narsa import qilamiz? Sanab o'tishingiz mumkin. From Iogram, Iogramdan import qilamiz. Ingliz tilini biladigan insonlar bo'lsa oramizda, umuman o'zi hamma dasturchilar yaxshi bilishadi ingliz tilini. Bu bilish zarur bo'lgan narsa. Pythonda yozish kodni xuddi ingliz tilida bemalol o'qib ketsiz bo'ladi. From Iogram, Iogramdan import qilyapmiz. Nimadirdi? Endi o'sha nimaligini aytamiz. Botni birinchi o'rinda va dispatcherni o'rnatib olamiz. Chaqirib olamiz. Yana kerak bo'ladigan narsalar bu. Hozircha shuni o'zi turadi qolsin. Bot bu asosiy bo'lgan klasslarimiz va dispatcher ham bizda o'sha serverlar bilan bog'lab turadigan o'sha hamma yozgan handlerlarimizni ishlatib turadigan hisoblanadi. Hop, xato aytgan bo'lsam uzr. Hop, birinchi o'rinda nima qilamiz? Birinchi o'rinda biz o'sha tokenimizni alohida bitta o'zgaruvchiga saqlab olamiz. Bu qayta-qayta ishlatmaslikni yordamini beradi. Hop, tokenni mana copy qilib olamiz. Keyin qo'shtirnoqlar ichida string ma'lumot qilib uni qo'yib olamiz. Tokenni qo'ydik, keyin esa bitta o'zgaruvch olamiz. Buni nomini bot deb olsak bo'ladi. Ichiga token qabul qilish kerak. Tokenni shuning ichiga beramiz. Mana botimizni ishlatdik. Endi bizga o'sha dispatcher kerak. Dispatcherni ichiga esa botni beramiz. E'tibor bering, ketma-ket. Shu narsani siz ham ketma-ket qilsangiz eslab qolasiz. Mana bot, undan keyin dispatcher tayyor bo'ldi. O'rtada handlers, ya'ni handlerlarni yozamiz. Bu yoqqa o'sha start bossa nima qilsin, yana boshqa xullas, davomiy. Endi qiladigan ishimiz botimizni ishlatib olishimiz kerak. Buning uchun from iogram utils degan bo'limidan import qilamiz executor. Bu o'sha botimizni ishlatish uchun yordam beradi. Xo'p, executor.start polling. Buni ichiga esa dp beriladi. Dp hisob qo'yiladi. Shunda ishlaydi botimiz. Lekin ishlash uchun hech qanaqa funksiya yozmadik. O'shani birinchi funksiyamizni yozib olamiz. Bu qanday yoziladi? Xo'p. Mana bunday kuchukcha shakldagini qo'yamiz va dispatcher message handler bo'ladi birinchisi text. Text yo'q, commands bo'ladi. Commands qanaqa komanda? Masalan, start degan komandani bosganda mana shu funksiyamiz ishlasin. Qaysi funksiyani nomini yozamiz? Do start masalan. Buning ichiga message. Messageimiz types.message'dan kirib keladi message. Hop, types o'zi qayerdan keladi? Bu from iogram import types. Hop, mana message'ni oldik. Message answer. Uzr, await qolib ketdi. Bu asinxron ishlagan uchun asinxron va await qo'shimchasi qo'shiladi. Oddiy funksiyadan farqi faqatgina mana shuni qo'shib yozsangiz bo'ldi. Hop. Assalomu alaykum. Image editor ga xush kelibsiz degan mana shunday xushmuomala gap bilan kutib olamiz. Xo'p, mana hozircha bittagina funksiyamiz tayyor, ya'ni start bosganimizda quyidagi tekstni yuboradigan bot bo'ldi. Ana endi botimizni ishlatishimiz uchun run qilamiz. Undan oldin bitta narsani eslatib o'tay. If mana bu narsani yozib qo'ysak yaxshi bo'ladi.
main o'sha main pub nomli anuni ishlatib beradi. Mana endi dispatcherimizni bu yoqqa berib qo'yganmiz. Bu yerga endi ishlatib olsak bo'ladi. Mana qisqagina kod. Hech qanaqa oshiqcha narsa yo'q. 3 ta import, 3 qator input, token va 2 ta asosiy nastroykamiz va asosiy funksiyamiz va ishlatib beruvchi bo'ldi. Boshqa hech qanaqa oshiqcha narsa ishlatmaymiz. Xo'p, yurgizdiramiz. Mana hozir hiç qanaqa xatolik chiqmadi. Demek bu bot ishlab turibdi degani. Startga bosganimizda assalomu alaykum image editorga xush kelibsiz. Ajoyib do'stlar, birinchisiga juda ham yaxshi bo'ldi. Xo'p. Bu yerda bitta narsani sizlarga aytib o'tsam, do'stlar, mana ko'pchilik from iogram, mana shularda zerikib ketadi. Nima o'zi tushunmayapman deb. Chunki men o'zimda ham bo'lgan shunaqa oldin. Shuning uchun bitta narsa o'rgataman sizlarga. O'sha biz o'rnatgan paketlar o'sha virtual environmentning ichiga tushadi. Uni ichiga kirganimizda mana site packages degan joy, library root turibdi. Library ichiga kirganimizda mana iogram degan papka bor. Buni ichiga kirganimizda asosiy bot, contrib, dispatcher types, utils degan papkalar bor. Bularning ichida ham yana qanaqadir fayllar, bularning ichida yana papka fayllar bor. Xuddi shu importlar mana shu joydan qilinyapti. Uzoqdan yo boshqa joydan emas, xuddi shu joydan. Mana qarang. Iogramni ichiga kirdik. Birinchi ichiga kirganimizdan keyin utils ichiga kirdik. Mana ikkinchi qatordagi kodni qarab turing. Ikkinchi qator kirganimizdan keyin utilsga kirdik. Utils ichiga kirganimizdan keyin executorni ishlatdik. Mana executor shuncha kod yozilgan. Buni kim yozgan? O'sha iogramni shu library ni yozib chiqqan dasturchilar bizga tayyor qilib yozib qo'ygan. Shunchaki biz uni o'rnatib ishlatishimiz kerak xolos. Juda ham oson. Shuning uchun mana botimiz tayyor bo'ldi qisman. Endi asosiy funksiyamizga o'tamiz. Shunaqa keyingi funksiyamiz shuki, keyingi handlerimiz asosan bizda rasmni qabul qilib olib, uni URL shakliga o'tkazdirib, API ga jo'natish bo'ladi. Xo'p, birinchi o'rinda yana DP message handler. Message handler bu o'sha rasmlar, yozuvlar, audio xullas hamma userdan keladigan yozma shaklda, e-fayl shaklidagi narsalarni qabul qiluvchi handler bo'ladi. Xo'p, bu yerda biz nima yozamiz? Men bu yerda mana commanddagi start qo'ygandik. Bu yerda hech qanaqangi yozuv, tekst shart emas. Shunchaki rasmni qabul qilsin. Faqat rasmni. Buning uchun content types kerak bo'ladi. Mana content types. Content types nimaga kerak? Bu yuborilayotgan nima deydi? Mahsulotni deymizmi yoki xabarni qaysiligi qaysini olishdi bizga yordam beradi. Mana qarang, typesdan faqatgina content types va foto. Mana bu yerda juda ham ko'p olinadigan narsalar bor. O'sha turi bor ma'lumotni bizga faqatgina rasm kelib tushsa ushbu handler ishlaydi. Async dev get image from user. Bu ham message typesdan messageni oladi, katta harfdagi messageni va bo'ldi. Uzr, imloviy xatolar uchun. Endi xo'p. Ushbu joyda biz messageni oldik. Rasmni qabul qilib olishimiz kerak. U yerdan foto ID ni olib olishimiz kerak. Message foto -1.fileid. Buni nimaligini ko'pchilik tushunmasligi mumkin, ko'pchilik yaxshi tushunishi mumkin. Rasmlar list ko'rinishida keladi. Uni har xil razmerlari bilan va kachistva bilan keladi. O'shani -1i listni kim yaxshi tushunsa, eng oxiridagisini oladi. Eng yuqori formatdagisini, ya'ni tushunarliroq qilib aytsak. Xo'p, mana faylni ham ID'sini oldik, foto ID'ni ham oldik. Endi bizga foto info deymizda, biz o'sha faylni URL ni ham olishimiz kerak. URLni hozir yasashni ham o'rgataman. Tayyor yasalgan bo'lmaydi, uni yasab olishimiz kerak bo'ladi. Await bunda bot yordam beradi. Get file degan bitta funksiyamiz bor. Foto ID ni beramiz. Va mana shu joyda foto infoni bitta import bitta print qilib olishimiz kerak. Qanday ishlayapti? O'shanga start bossak, botimiz hozir internet sal yaxshi emas. Menda
Telegram'ga o'tganda bir tane ishlamaydi. Ozgina kutamiz. Hop. Bot ajoyib tarzda ishlayapti. Keyin bitta screenshot qilamiz mana shu joyiga va rasmni yuboramiz. Bizda hech qanday xabar yo'q. Hop, yo'qa. Negadir print qilmadi. Mana endi print qildi. Bu yerda mana dict formatda yubordi. Bizga mana eng oxiridagi narsa kerak. File path. Shuni biz olishimiz kerak. Undan alohida foto infoni ichidan file path ni olamiz. Bu bizga o'sha URL yasashimiz kerak bo'ladi. Endi URL yasashdi. Mana men mana bu yerga saqlantirib qo'ygandim. Mana foto URL. Shuni kopya qilib olib pastga qo'yamiz. Foto URL qarang. HTTPS API telegram.org fayllar ichidan bot va token. Bot tokeni undan keyin mana file path yozilgan bu yerda. Foto file path. Mana bizda o'sha rasmimizni URL hisoblanadi. Print bu yoqda print qilish shart emas. Mana shu rasm yuborgan rasmni URL'i bizga kerak. Endi hop do'stlar, mana ikkita chiroylikgina ikkita funksiya yozib oldik. Endi asosiy ishimiz Tunify'ga o'tsak, Fusion'ga o'tamiz. Tunify deb qidirsak, mana bu yerda men buni linkini qoldiraman albatta sizga. Qidirib o'tirishingiz shart emas. Mana bu yerda login logout bor. Login logout kiramiz. Kirganimizdan keyin ro'yxatdan o'tamiz. Python'ni tanlasak bizga tayyor kodni beradi. Mana bu request bunisi bu URL rasmimizni URL ko'rinishida ishlatish uchun bu tayyor o'sha papkalar ichidagi rasmimizni qilish uchun tayyorlash uchun bizga mana bunisi kerak bo'ladi. Alohida bitta fayl ochsak nomini nima deymiz? API deb olamiz mayli. Keyin buni qo'yib olamiz. Xo'p, requests degan library kerak bo'lar ekan. Pip install shu fayl. Agar faylni nomi bilmasangiz, library nomini bilasiz, pip shu fayl nomini Google'ga yozsangiz chiqadi. Qana qilib import qilish, nechinchi versiyasi ishlayapti, hozir o'shalarni ko'rsatadi. Xo'p, mana bizda URL'imiz, bizda API'ga yuborishimiz kerak bo'lgan ma'lumotimiz. Bizga tayyor kod yozib bergan, faqat ozgina joylarni o'zgartirishimiz kerak. Mana bu yerga yuborilgan xabarni URL'ni, rasmni URL'ni, bu yerga esa bizga beriladigan tokenni qo'yishimiz kerak. Tokenni olish kerak avval. Xo'p, uni qanday olamiz? Dashboardga o'tamiz. Bu yerda ro'yxatdan o'tganingizdan keyin mana sizga eng yuqorida o'zi o'sha API token berib qo'ygan bo'ladi. Xuddi shu tokenni shu yerga qo'yib qo'yamiz. Undan oldin keling buni ham API token deb olamiz. Alohida o'zgaruvchiga saqlab olamiz. Tokenni qo'yamiz. Endi do'stlar qarang, bu yerda image'ga URL qo'yishimiz kerak, lekin buni olib borib bu yerga qo'yib qo'yishimiz kerak. Keling, unaqa qilmaymiz biz. Biz alohida funksiya yozib olamiz. Mana professionallikka o'xshatish uchun asinxronni yozaylik. Buni ham, buni ham dev API request deb nomlaymiz. Funksiya nomi oddiy. Buni ichiga qanaqa argument oladi? Image URL oddiygina bitta rasmni URL. Endi buni kopya qilamiz va endi funksiyani ichiga olib o'tamiz. Xo'p. Bu yerda data teng yo'q, hozircha data shart emas, qarang. Mana bu image URL'ni olib buni o'rniga qo'yamiz. Mana bizda API tayyor. Juda ham oson, kichkinagina API. Yuborilgan ma'lumot ana endi shuni print qilib ko'rishimiz kerak. Bizda R bunga yordam beradi. Endi xuddi shu funksiyamizni main ichida ishlatishimiz kerak. Qanday ishlatamiz? Qo'ysak mana qizil ko'rsatib turadi, uni import qilib olishimiz kerak. Qarang, import o'zi boshqa fayldan nimadirni olish degani. From API import API request degan funksiyani ol. Mana endi o'zgardi. Bunga await qo'shamiz. Chunki bu asinxron.
yozildi va ichiga ko'rsangiz nimadir qabul qilmoqchi foto URL berib yuboramiz. Bu yerdagi ism bilan bu yoqdagi ismini har xil bo'lishi hech qanaqangi rol o'ynamaydi. Endi shu ma'lumotni qanaqaligini bilish uchun data deb bitta o'zgaruvchi ochsak va print data. Ya'ni kelgan URLni, linkni buni ichiga berib yuboramiz. Bu olib nima qiladi? Bu yoqda kelib URLni xuddi shu linkka post qilib yuboradi. Mana post request orqali post qilib yuboradi. U yerdan yana qanaqadir ma'lumot qaytib keladi. U ma'lumotni bizga mana akaxon print qilib beradi. Buni print qilishimiz afsuski shart emas. Afsuski deyapman. Shart emas, shunchaki. Keyinchalik kerak bo'ladi bu. Xo'p, ishlatamiz unda. Do'stlar, ishlatamiz. Xo'p, rasmga olamiz. Screenshotimizni yuboramiz. Yuborsak, mana bizda ozgina kutishdan so'ng mana bunaqangi error qaytaradi. Nimaga error? Rasmimizdan yuz qiyofasini aniqlamaganligi uchun inputni tekshir degan xabar yuboryapti. Keling, birorta insonni, shaxsni rasmini olsak. Kevin McAllister. Yani, xato yozib tashladim, lekin shu insonni topib berish kerak. Shu mashhur aktyorning rasmini hozir biz ushbu botimiz orqali sinab ko'ramiz. Xafa bo'lmaydi degan umiddamiz. Rasmni yuboramiz. Oppa, mana bizga yuborilgan xabar. Tasavvur qiling, mana rasm ID'si va output bizga rasmni tayyor qilib yubordi. Ajoyib do'stlar. Endi bu rasmni olib bot orqali yuborishimiz kerak. Buning uchun shu mana shu joyni o'zida buni to'g'rilashimiz kerak. Print R'da yuborganimizda 400 degan 200 degan xabar qaytardi. Bu bizga qanaqa shaklda yetib kelganligini ko'rsatyapti. 200 bo'lsa to'g'ri response, 400 bo'lsa xato. Shuning uchun bizga data deb bu yerda ham o'zgaruvchi olamiz. R JSON'ni qo'yamiz. Endi ozgina shart yozsak bu yerda. If data agarda ma'lumot bo'lsa ma'lumot bo'lsa, keyin return data datani o'zini emas, output URLni yuboramiz. Bu dict bo'lgani uchun shuni yuboryapmiz. Else bitta return qilamiz. Else shart emas. Num. Shunchaki num. Format qilamiz, bo'ldi. Bizda mana API'miz tayyor. Ana endi return qilgandan keyin datada nimadir ma'lumot bo'ladi. If data is not none, agarda none bo'lmasa, await message answer photo rasm ko'rinishida fotoga datani qo'yamiz. Bo'ldi, shunchaki hozircha shu turib tursin. Else await message answer iltimos 100 qiyofasi aniq ko'ringan rasm yuboring. Ana do'stlar, yana bitta ideya kelib qoldi. Keling, mana shundan bitta stiker olsaydi sal chiroyliroq bo'lishi uchun botimizni. Bu juda ham kerakli narsalardan bittasi. Foydalanuvchini mana shu narsa bilan aldab turishimiz mumkin. Message answer yuklanmoqda. Foydalanuvchi kutib turmasligi uchun, nima bo'ldi degan qotib qolmasligi uchun mana shu yuklanmoqda degan xabarni qo'yib qo'ysak. Bo'lgandan keyin mana endi ishlaydi botimiz. Hop, yurgizdiramiz. Hani McAllister'da qayta tashlaymiz rasmini. Botimizga yuboramiz. Ajoyib yuklanmoqda va tayyor rasmni qabul qilib olamiz. Ajoyib. Mana sizga o'sha kulguli rasm. Rasmni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berishga harakat qildi. Qoyil.
Juda ham qoyil. Endi bu yerda mana yuklanmoqdani o'chirib yuborsak, qanday mana shu botimiz orqali qanaqadir foydali narsalar olasiz. O'sha rasmni bironta xabarda o'chirmoqchi bo'lsangiz, avval uni message ID'si kerak bo'ladi. Bizga buni qanday olamiz? Mana message ID deganiga bitta o'zgaruvchiga mana bunday qilib message ID'ni olamiz. Undan keyin o'sha xabar yuborilgandan keyinmi yo undan oldinmi? Demak, undan oldin qilganimiz yaxshiroq. Evet, bot orqali o'chirib olsak bo'ladi. Bot delete message chat ID'ga. Qaysi chat ID? Hozir mana shu yozib turgan xabarni ID'si va message ID'ga yuqorida olingan message ID qo'yiladi va tamam. Keling, bironta shaxsni, ya'ni Jackie Chan. Har xil taniqli insonlarni albatta ular bu narsalardan hech qanaqa xafa bo'lmaydi. Shuning uchun ulardan foydalanamiz. Ularni rasmdan yuklanmoqda. Ana endi rasmni mana yuborib yuklanmoqda degan xabarni ham o'chirib yubordi. Endi juda xunuk qilib yuborishdi. Xo'p, API endi bu do'stlar mana ko'rib turganingizdek bizda to'p hammasi botimiz yozib bo'ldik, chiroyli chiqdi. Xudo xolisa hammaga foydali bo'ldi degan umiddaman. Qanaqadir joyda xatolik qilgan bo'lsam, mendan-da yaxshiroq biladigan insonlar bo'lsa oramizda, kommentariyalarda o'zingizning fikringizni qoldiringlar. Xatolarni ko'rib, birgalikda o'rganib to'g'rilaymiz. Ana endi qarang, bu yerda juda ham endi professionallik yo'q. Endi shuning uchun sal chiroyliroq qilib qo'yishimiz uchun alohida bitta config degan fayl ochsak. Bu yerda nimalar turadi? Mana bu narsani olsak, bu yerga qo'ysak, maindan esa tokenni olsak, config'ga qo'ysak. Bu yerda mana shunaqangi ma'lumotlar saqlasak yaxshi. Tokenni import qilib qo'yamiz, bu yerda ham API tokenini da import qilib qo'yamiz. Xo'p. Aslida bularda yanada env degan faylga yuklashimiz mumkin edi, o'tkazdirishimiz mumkin, lekin biz hozir Heroku serveriga qo'yamiz. Shuning uchun u yerda env fayl ishlatish mumkin emas. Mumkin emas deganda, freeze'da mumkin emas. Qolgan payt ishlatish mumkin menimcha. O'zim Heroku'ni faqatgina mana shu freeze'ini test uchun ishlatib ko'rganman. Xo'p, botimizni emasam Heroku'ga qo'yib olishimiz mumkin. Avval Heroku'da create app qilamiz. Avval ro'yxatdan o'tamiz. Bu yerdan chiqmasin. Image editor bot desek yo'qmi-kan ushbu? Chizilsa olib tashlasak-chi? Yo'q, bu ham mumkin emas. Qo'yib qo'ysak-chi? Bo'ldi. Mana shu nom bizga bo'sh ekan. Create qilamiz. Biz hozir botni GitHub orqali o'tkazdiramiz bu yerga kodlarimizni. Xo'p, buning uchun avval kerakli narsalarni yana yozib olishimiz kerak. Qarang, proyektni tugatdingiz, hamma narsa tayyor. Hech qanaqa oshiqcha narsa qilish kerak emas, faqatgina uni serverga yuklash kerak. Bu yerda birinchi qiladigan ishimiz pip 3, ya pip freeze degan narsa bor. Buni komandani bersangiz, qaysi fayllar o'rnatilganligi ko'rsatiladi. Xuddi shu fayllarni bitta requirements.txt degan faylga ko'chirib yuborishimiz kerak. Pip in pip freeze qilamiz va katta requirements.txt degan papkaga faylga ko'chirib olamiz. Mana hozir ko'chdi. O'sha bizga kerakli bo'lgan fayl library'lar va ularni versiyalari bilan ko'chdi. Bu eng kerakli narsa. Endi keyingi bizda kerak bo'ladigan narsa bu bitta fayl yaratib olishimiz kerak. Aynan Heroku uchun. Boshqa serverlarda bu narsa shart emas. Proc file. Shuni yoziladimi? Proc file deb buni yasab olamiz. Hozir qarang, o'zgarib qoldi va mana buni. Mana bo'ldi. Proc file qarang, Heroku'ning o'zini logotipi chiqdi. Proc file'ga kerakli narsani yozib olishimiz kerak. Xo'p, worker deb yozilarmidi, nima deb yozilardi? Hozir meni aniq esimda yo'q, Heroku'niki. Buni keling shuni Google'dan qidirib ko'ramiz. Proc file. Proc file qanaqa yoziladi? Hozir aksiga olib internet ham ishlamay qoldi. Worker deb yozilardi.
main.py. Qaysi faylda yurgizishini ko'rsatib qo'yishimiz kerak? Worker yana nimadir yozlardi. Bu bot uchun shunaqa qisqa yozilishi kerak. GitHub'ga kirib, bironta namoz 143 mana shu botimizda prog fayl ishlatgandim. Ha mana. Uzr do'stlar, mana worker python mana bo'ldi. Xuddi shu faylni yozamiz. Bo'ldi, tamam. Esdan chiqmasin, botimizni ham o'chirib qo'yishimiz kerak. Chunki birdaniga 2 marta RAM bo'lishi mumkin. Masalan, serverga qo'ysak, ertaga ham RAM bo'ladi. Endi GitHub'ga yuklaymiz do'stlar. Git at qarang, hozir ketma-ket aytayotgandim. Prog faylni ham yaratib oldik, requirements ham, proyektimiz ham tayyor. Xuddi shuni GitHub'ga qanday qilamiz? O'rnatamiz. Birinchi o'rinda git init komandasini beramiz. Mana initialize empty git repository qayerda o'sha git yasalganligini ko'rsatdi. Endi xuddi shu yasalgan gitni anasiga gitga joylaymiz proyektimiz. Git at joy tashab bitta nuqta qo'ysak, shu yerdagi hamma faylni sol degan ma'noni anglatadi. Agarda git at api.py deb yozib tursak, bitta-bitta deb charchab ketamiz. Shuning uchun hammasini sol. Endi unga bitta commit berish kerak. Commit bu qanaqadir kommentariya. First commit for YouTube mana shunchaki mana berdik. Mana create qilib chiqdi. Hammasini o'rnatganligi uzr do'stlar, git ignore degan fayl esimdan chiqib ketibdi. Bu narsani qo'yish shart. Chunki git ignore eng rasvo narsalar mana shu ketib qolishi mumkin GitHub'ga. Shuning uchun uni oldini olish uchun git ignore qo'yib olishimiz kerak. Git ignore bu bo'lmaydi, bu ham bo'lmaydi. Keling, men yaxshi git ignore faylim bor, o'zi oshiqcha narsasiz, kichkinagina GitHub'dan olamiz biz hozir git ignore faylini. Keling, echo fruit'dan olamiz. Echo fruit ignore. Mana mashugina faylni o'zi hal qilib qo'yadi. Oshiqcha narsa hozir kerak emas. O'zi Python'ga deb yozsangiz, Google'dan git ignore'ni eng uzun faylni chiqarib beradi. Git at git commit m at git ignore file. Qarang, nimadir o'zgartirish kiritdingizmi proyektingizda? Yana boshqatdan git at git commit qilasiz. Mana o'zgartirishlar qabul qilindi. Git status ko'rsangiz, hech qanaqa narsa qolmadi. Endi GitHub'ga yuklashing mumkin deyapti. GitHub'da yangi repozitoriy ochib olamiz. GitHub'dan avval login qilib unga ham kirishimiz kerak. Image editor deb olamiz. Public bu hamma ko'rishi uchun, private hech kim ko'ra olmasligi uchun public qilib olamiz. Hamma ko'radi buni. Mana bizga yaratib berdi o'sha repo'ni. Endi eng oddiysi mana shu qatorni kodini olib shu joyiga qo'yamiz, terminalga qo'yamiz. Keyingi qatorni ko'chiramiz, qo'yamiz va eng oxirgi qatorni qo'yamiz, olamiz, ko'chiramiz va bizda faylimiz hammasi mana voy kalpak. Mana buni qaranglar, ko'chib kelganini boya git ignore ham yordam bera olmay qoldi, chunki xato qildim shekilli. Ming bor uzr buning uchun, hech qanaqa oshiqcha narsa emas. Mayli, bu narsalar keraksizda shunchaki. Hop, git ignore'ni keyin o'zingiz qilib olasiz. Muhimi proyektimizni GitHub'ga o'tkazib oldik. Endi buni Heroku'ga o'tkaziramiz. Qanday qilamiz? Mana deploy bo'limiga o'tamiz. Birinchi o'rinda mana personaldan image editor botga kiramiz. O'sha biz yasagan appga kiramiz. Deploy qismiga o'tamiz. GitHub orqali o'rnatamiz degan komandani bosamiz. Mana bu joydan GitHub'dan o'zingizning repo'ingizning nomini yoz deyapti. Image deb yozib turib enterni bossak, mana ikkita repo'ni ko'rsatyapti. Bizga image editor kerak, connect qilamiz. Connect qilganimizdan keyin ulandi. Deployni bosamiz va ozgina kutamiz. Mana bizda kerakli papkalarimiz, bizda library'larimiz o'rnatilyapti. Hozir qarang do'stlar, birinchi bo'lib botimizga kiraylikda. Hozir startni bosamiz. İşleyaptım yok mu? İşleme yaptım botumuz. Karayla. Compressing hop.
Botumuz. Demek tayyor, tayyor ve mana hazır kısa müddetten keyin o'rnatilib bo'ladi. Logging output. Your app was successfully deployed. Ajoyib xabar, bu xabar hammada ham ko'rinavermaydi to'g'ri qilganimizdan keyin. Hop, endi mana resource ga o'tamiz. Hop, mana bu yoqqa 0 dollar confirm qilib qo'yamiz, bo'ldi. Botimiz tayyor ishlayapti. Qani start. Hop. Start nega ishlamayapti? Ishlamayapti. Hozir ishlab qolish kerak. Hozir ishlaydi. Botimiz ishlaydi hozir. Ozimizga shunaqa dalda berib turishimiz kerak. Hop, main. Qani bu yerda ishlatib ko'raychi? Hop, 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 hop. İşləyəpti. Unda nimada xato qıldıq biz? Osha Heroku o'rnatayotganda. Hop, deploy. Hech qanaqa xatolik chiqmagan-ku. Yoki bilasizmi nimada xato bo'lishi mumkin? Bizni API ishlatganimizga bo'ldimikan bu? Boshqatdan. Lekin hech qanaqa xatosiz o'rnatdik menimcha Heroku'ga. Mana prod faylimiz joyida. Requirements bor. Main papka ishlab turibdi mana o'zimizda ham. Ha, bu yerda ham hech qanaqa xato chiqmadi. Bo'tta o'sha API orqali jo'natayotganimiz muammomikan degan fikr paydo bo'lib qoldi hozir menda. Hop, mayli kutamiz. Lekin Heroku'da ishlamayapti dostlar. Nimagaligini rostdan bilmadim. Mayli main faylda ishlatib qo'yaveramiz endi. Heroku'ga siz ham xuddi shuni ishlatib ko'ring, ishlashi kerak, hech qanaqangi. Endi pulligini taklif qilyapti bu shart emas bizga. Mana bu yoqda ham hech qanaqangi xatoliklar yo'q. Agar qanaqadir xatolik qilgan bo'lsam, kommentariyada yozib aytib qo'yasizlar. Xo'p. Bugungi proyektimiz orqali mana xuddi shu narsalarni o'rganib olishimiz kerak edi. Mana kichkinagina bot API orqali qanaqa bot sazat qilishdi, mana o'rganib oldik, yasashdi. Qadrli do'stlar, mana hozir men o'zim akkauntimni ko'rsataman, mana voy, nomerimni ham ko'rsatib qo'ydim. Uzr, biz joyini kesib tashlaymiz. Xo'p. Qadrli do'stlar, botimiz tayyor bo'ldi, lekin afsuski Heroku'da ishlata olmadik. Negaligini to'g'risi o'zim bilmadim. Çünkü işleş kereg edi bu narsa. Lekin afsus işlemedi. Xo'p, men bu xatoni ko'rib chiqaman. Agar da topsam yozib qo'yaman. API saniyada o'sha Tunify da API da linkini qoldiraman va kerakli narsalar bo'lsa o'sha yerda qoldirib qo'yaman, yozib qo'yaman. Xo'p, do'stlar, ushbu videoni ko'rgan bo'lsangiz, yoqqan bo'lsa like hamda podpiska bo'lishni unutmang. Bundan keyin agarda shu narsa menga kuch beradi, shu obunachilarimizga yoqayotgani, kimdirga foydasi tegayotgani asosiysi. Bu yerda men o'zimni bilimimni shunchaki ulashishni xohlayman sizlarga. O'shaning uchun birgalikda hammamiz o'sha yaxshigina bilim olgan bo'lsak xursandman. Qo'llab-quvvatlash sifatida shu videoni tagiga kommentariyalarda ko'paytirishdi, ko'pchilikka yetib borish uchun tarqatishdi iltimos qilib qolardim. Videolar mana bepul, hech qanaqangi pul so'ralmaydi. Xo'p, bundan keyin yana bitta xabar. Endi davomiy bo'lishi va birgalikda proyektlar qilishimiz mumkin. Yaxshi orangizda dasturchilar yoki
yaxshi bot yoza oladigan bolalar bo'lsa, qizlar bo'lsa, hammamiz proyekt qilishimiz mumkin. Qanaqa? Bizda proyektlar bo'ladi, juda ham ko'p proyektlar bor. O'sha pulga deyiladimi? Daromadli, yaxshi proyektlar qila oladigan iqtidorli bolalar qizlarni o'sha birgalikda ishlashimiz mumkin. O'zimizda birga do'stlarimiz bor. Ular ham endi mana proyektni olib boshlashadi, Xudo xohlasa yaqinda. Atrofimizda yuradiganlar. Qisqa qilib aytganda do'stlar, darsimiz tamom.